Assalomu alaykum, mani muxlis подписчик lar. 571 muxlislari. Kelaverasizlar, mana kech bo'lganda ham ota-onadan duoni olib, kechasi kunduz duo olib. Mehribonchilik qiling. Sizlar osonlikcha bilan katta qilmagan. Mana birinchi Peshobod. Shuni kelasizlar. Dilarga ham kiraverasizlar. Ya gap yo'q, gap yo'q. Yangiliklar вообще patranishdim. Kimga qanaqa yangilik kerak bo'lsa, bor, вообще yangiliklar sera. Mana shu. Naqd olinganini. Yangiliklar, hamma narsa bor mana. Planshet deysizlarmi, boshqa deysizlarmi, telefon, любой narsa bor. Keladi. Yangiliklar kelgan, hamma narsa bor. Очередь bilan turadi bu joy. Ma'lum befayz joyi shu. Kelaverasan, shogird вообще yoriyapti, yangiliklar kelgan. Telefonlar bo'lsa, qimmatroq olaman.